Bugungi kunda Buxoro viloyatining Shofirkon tumanida kasallikka chalinganlar soni ortib bormoqda. Shu sababli kasallik aniqlangan hududlar zudlik bilan karantinga olinib, tuman hududida qat'iy karantin tartibini ta'minlashga qaratilgan keng qamrovli targ'ibot profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Tuman hududida olib borilayotgan karantin tadbirlarini muvofiqlashtirib borish maqsadida tegishli mutasaddi idora va tashkilotlar mas'ul xodimlardan iborat tarkibdagi tezkor shtab faoliyati yo'lga qo'yilgan. Shtab a'zolari tomonidan tuman hududidagi epidemiologik vaziyatdan kelib chiqqan holda kasallik o'choqlariga kerakli kuch va vositalar yo'naltirilmoqda. Kasallik tasdiqlangan fuqarolar istiqomat qiluvchi 3 mahalla hududi karantinga olingan bo'lib, xodimlar tomonidan uzluksiz xizmat tashkil etilgan. Qishloq va mahallalarda, ko'chalarda, aholi o'rtasida karantin qoidalariga rioya etilishi yuzasidan ovoz kuchaytirgich moslamalar yordamida targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Ko'cha va jamoat joylarida bemaqsad yurgan, tibbiy himoya niqobi taqmagan fuqarolar bilan tushuntirish, ogohlantirish ishlari yo'lga qo'yilgan. Blok postlardagi xodimlar ham hushyor holda har bir avtotransport vositasini nazardan chetda qoldirmasdan belgilangan tartibga asosan kirib chiqishlarini ta'minlashmoqda. Bir so'z bilan aytganda bajarilayotgan barcha ishlar aholi salomatligini ta'minlash, kasallik zanjirini uzish orqali uning tarqalishini oldini olishga qaratilgan. Bu jarayonda fuqarolarimizdan ham karantin tartibiga qat'iy rioya etishlarini, o'z va yaqinlari salomatligiga befarq bo'lmasliklarini so'rab qolamiz. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.